Opa, bu hayot siz baxtingiz nimada bilasizmi? Onamlar rahmatliga o'xshashingizda. Allohni suygan bandalar ekanmiz. Qarang, bugun 25 sentyabr onamlar rahmatli olamdan o'tganlariga 11 yil bo'ldi. Jigarim, har doim shunaqa oqibatli bo'laylik. Farzandlarimizga o'rnak bo'laylik. Mana ota-onamizni haqlariga duo qilgan, umri badal qilgani jigarli umriga keldi. Farzandlarimiz ham xuddi shunaqa otasini, onasini haqqiga duo qilgan farzandli bo'lsin. Mani 3 ta opam bor. Hamma hammanglarni yaxshi ko'raman. Jonimni berishga tayyorman. Sizlarni ukanglar bor. Hech nimani o'ylamanglar. Jigarchilik tiklanglar, silai rahimni tiklanglar. Jigarlarni borni qadriga yetinglar. Jigarlar g'animat. Bir joyda eshitib qoldim. Bir inson bir ko'chadan o'tib ketayotganda, "Mana shu uyda mani opam turadi" deganda, jahannamda qo'li yonmagan ekanda. Bitta duo qilib qo'ying. Ota-onamizga Alloh rahmat qilsin. Katta umri badallarimizni savobidan bahramand bo'lsin. Bolalarimizni rohatini Ilohim, Alloh. Hozir siz onamni haqlariga va otam rahmatli haqlariga umr badal qilamiz. Bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Har bitta mani ko'rib turgan mana shu insonlarni opasi bilan, singlisi bilan, akasi bilan, ukasi bilan xuddi shunaqa Ka'ba tavof qilishni nasib qilsin. Yurakkinam ketmay. Manimcha bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Opanglarni, singlinglarni olib kelib olib turib, Ka'batullohga qarab turib, ha? Jigarim. Ishoning, siz opangizga, singlingizga bir ishlating, Alloh sizga ming qilib yetkazadi. Mazami jigar? Boringga shukur, rahmat.